Baxil bilan dost bo'lma. Zarur payt tashlab ketadi. Zolim ham dost bo'lmaydi. U seni sotib ketadi. Ey, 15 kundan beri uyda o'tiribsan, ko'chaga chiqmasdan. Kamro oylik bo'lsa ham ish bo'lsa, shu joyga borib ishga kiraman deb o'tiribman. Sallaga ichki uyam. Qo'ysang-chi, do'stmas ekansan. Ya, unaqa deb. Qiynalib o'tirib, biz bu yerda mazax yursak-ku, choyxonaga ham bormading. Nega bormading choyxonaga o'tganga? Endi keyingilarda sekin-sekin boraman endi, do'stim. Mayli endi hozir to'g'ri tushungin. Hozir. Bugungi mavzuyimiz do'stlar haqida. Marhamat. Hozir bu ikkita do'stni do'stligini ko'rib o'tirib o'zimizda ham shunaqa yaxshi do'stlar bormi degan bir hisob o'tdi-da miyamizda. Men shu insonga havas qildim. Baxtli inson ekan. Shunaqa do'stni orttiribdi. Oyna 15 yoriq, 15 qorong'i deyishadi. Do'st achitib gapiradi, dushman kuldirib. Hozir bu yerda bu erkak kishiga juda ham og'ir. Hamma do'stlar ham shunaqa vaziyatda kelavermaydi. Shunaqa deb bilaman. Do'stlarim ko'p, lekin haqiqiy do'stim bitta. Toshkentda yashamaydi, u ayol hozir ko'rib turgan bo'lsa, mani havasim keldi, xabar olib turishimiz kerak ekan, telefon qilib turishimiz kerak ekan. Hozir ko'rsatuvdan chiqib, shularni holidan bir xabar olib telefonlashib qo'yishni dilimga tugib qo'ydim, ahd qilib qo'ydim. Do'sting kimligini aytsang, men seni qanaqaligingni aytib beraman degan gap ham bor. Uyimni ham sotdim. Mashinamni ham sotdim hozir. Kvartiradaman. Yaxshi, issiq suv, sovuq suv bor. Xijolat bo'lma. Hammasi yaxshi. Sen o'ylab gapirib. Men hech bera qoling, borib sotib ora qoling. Mayli, olib bera qoling do'stlaringizga. O'ylab gapiryapsanmi? Bir-birdan nonga zor bo'lib o'tirganda, uyingga bolalarimdan ketgani esingda yo'qmi? Men hozir nima qilib berishim kerak? Men pul bermayman adasi. Hech xayolingizga keltirmang, pul yo'q. O'rtog'i qilgan yaxshiligini esladi, bildi, qaytarishga jazm qilyapti. Lekin bu yerda xotinda vijdon yo'q ekan. Oraga sichqon tushdi guldirib, qudalar eshitmasin, qudalar eshitmasin deb tirjayib turibman. Bu yerda 20 ta o'rtog'im pulni qidiryapti. Oxiri mashinani motorini, kapotini ichida, motorni biqinidan topishgan. Hozir endi mana urush bo'ldi deb uyda sovuqchilik tushdi. O'shaning uchun erkak kishi ham ozgina karmonida ozgina saqlab qo'ygan puli bo'lishi kerak. Ya'ni bu do'st bo'lsam, bu bilan bu meni mansabga tayinlaydi, lavozimga olib chiqadi, buni puli ko'p. Men bu bilan do'st bo'lsam, ertaga obro' orttiraman degan narsa ko'rmadim-da men bu sahna ko'rinishida. Ularning do'stligi sof beg'araz va beminnat do'stlik deb hisoblanadi. O'shaning uchun jahlim chiqadi. Shunchalik ham sodda erkak bo'ladimi? Mashnaqa erkaklardan-chi to'rsinsam chaqa bo'lib ketaman-da. Xosiyat opa shu sahna ko'rinishini ko'rib, oxirida sal bo'lsa ham mazza qildim. Nimaga? Chunki eri shunchalik xotinni urib, men ichimda ham aytdimki, sal ozgina qoldi. Ko'zini ko'kartirishi ham kerak edi dedim. Haqiqiy erkakning puli yonida turadi. Baxil bilan do'st bo'lma. Zarur payt tashlab ketadi. Zolim ham do'st bo'lmaydi. U seni sotib ketadi. Assalomu alaykum, mehr bering ko'rsatuvini mehribon muxlislari. Bugun mana yana biz siz bilan birgalikda. Assalomu alaykum, studiyamiz mehmonlari, xush kelibsizlar. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun rahmat. Hurmatli muxlislarimiz, hayotingizda yoki boshingizdan o'tkizgan, ko'rgan, bilgan voqealaringizni quyidagi manzilga yozib yuboring. Biz uni aktyorlarimiz ijrosida yoritamiz, jonlantiramiz va uni muhokama qilamiz. Marhamat, muhokamamizni davom ettirishdan oldin birinchi sahna ko'rinishini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Ulug'bek? Yaxshimisan do'stim? Ha, g'olib do'stim, yaxshimisan? Yaxshimisanmi? Charchamasdan. Bardam-bardam ko'rsang-chi. Yaxshi. Soling yaxshimi? Ha, rahmat, rahmat. Men sendan xafa bo'ldim. Nega? Boshingga shuncha ish tushibdi, bir marta qo'ng'iroq qilib aytmabsan, ha? Ha, shumi? Birga katta bo'ldik, birga o'qidik, maktabda yonma-yon o'tirdik partada. Endi bu nimasi bu? Endi kamchiligimni yetib nima qildim, do'stim? Endi shu ozgina hozir sal tortilib turibman. Mayli endi. Menga qara. Yigitni moli yo'lda deydi. Tushkunlikka tushma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin bunaqa paytda qadrdon do'st deydi, ulfat deydi, bir og'iz gapirish kerak. Hamda uyda o'tirishingni qara. Hammasi yaxshi bo'ladi, do'stim. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Sog'ling yaxshimi? Yaxshi, yaxshi, rahmat. Agar o'zim surishtirib bilmasam, shu bolalardan qani mana Ulug'bek do'stim demasam bilmas ekan mana. 15 kundan beri uyda o'tiribsan, ko'chaga chiqmasdan.
Endi hozir shunaqa bo'lib qoldi, do'stim. Keyin yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshimisan? Yaxshi, yaxshi. Bolalaring qani? Kelin qani? Endi ularni shu bir kunga uyiga jo'natib yubordim. Endi men buni yashab hozir bir burda nonga ham pul yo'q, ular ham qiynalmasin dedim-da. Endi ish qidirmoqman hozir mana shu telefon orqali ham ish qidirmoqman. Hatto qanaqa bir kamroq oylik bo'lsa ham ish bo'lsa shu joyga borib ishga kiraman deb o'tiribman. Do'stim, men ham harakatdaman. Baya qara. A shuncha bir og'aynlarimiz bor, Abdulaziz bor, mana Jovlon bor, bir og'iz aytsang, ish top berardik. Shunchalik bo'ladi odam degan. Men o'zim senga ish top beraman. O'zim uyaldim, do'stim. Sallaga ichki uyaldim. Qo'ysang-chi, do'stmas ekansan. Ya unaqa qiynalib o'tirib, biz bu yerda mazax yursak-ku, choyxonaga ham bormading. Nega bormading choyxonaga o'tgan gal? Endi keyingilarda sekin-sekin boraman endi, do'stim. Mayli endi hozir to'g'ri tushungin. Hozir. Alo, assalomu alaykum. Abdulaziz, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Bir iltimos bor edi. Og'aynim bor, Ulug'bek, bilasiz-a? Ash sal qiynalib qopti, shuni bir ishga olsangiz. A? Pravang bormi? Bor, bor. Bor ekan, pravasi bor. Bo'ladi, bo'ladi, shopirlik ham bo'ladi. A o'zi pokiza, halol, toza bola bu. Sal ish yurishmay qopti. Aha. Rahmat. Qachon? Ertaga uchrashadi. Xo'p. Ana. Ertaga borasan, Lazizga uchrashasan. Lazizga uchrashasan, seni ishga joylashtiradi. Mashinali bo'lasan. Mazza qilib mashina haydaysan-da, keyin borib, kelin bilan bolalarni uyga olib kelasan. Tushundingmi? Voy, qoyilman do'stim, odamni xijolat qilib qo'ydingiz. Xijolat bo'lma. Kutmagandim lekin. Avvalroq senga o'zi telefon qilsam bo'lar ekan. Ha? Chorshanba kuni choyxona. Choyxonada kutamiz seni. Albatta boraman. Arzmasa ham, men yo'q, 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 unaqa qilma. Yo'q, unaqa qilma. G'olib do'stim. Sen do'stimsan. G'olib shuni qilma. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'ldi. Men buni keyin qachon qaytaraman? Qaytarish uchun emas, seniga bu. Qarzmassan, sen uchun. Sana çarşamba günü kutamız. Ertaga Lazizga uchrashgin. Tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, boraman do'stim. Kayfiyatdan tushma. Sog' bo'l. Do'st bilan obod uying gar bo'lsa ul vayrona ham do'st qadam qo'ymas ekan vayronadur, koshona ham. Bugungi mavzuyimiz do'stlar haqida. Marhamat. Har bir insonning eng yaxshi do'sti bo'lishi kerak. Nimaga? Do'st manfaatsiz, g'arazsiz, shunchaki samimiy bo'lish kerak-da. Hozir bu ikkita do'stni do'stligini ko'rib o'tirib, o'zimizda ham shunaqa yaxshi do'stlar bormi degan bir hisob o'tdi-da miyamizda. Do'stni mana shunaqangi qiyin paytda hayotingizga kirib kelishi go'yoki sizni bir mushkul vaziyatdan qutqaradigan bir olijanoblik hisoblanadi. Chunki odam stressga tushganda, tushkunlikka tushgan paytda o'zi chiqish yo'lini topolmaydi. Garchi chiqish yo'llari muammoni yechimi eshigini oldida turgan bo'lsa ham uni ko'rmaydi. Albatta, mana shunday paytda bitta do'st kelib, turorningdan o'zingni qo'liga olgan, o'zingni yig'ishtirib olgan, bu qiyinchiliklarni hammasi o'tkinchi o'tib ketadi, yurma senga yo'l ko'rsataman desa, har qanday vaziyatdan inson chiqib keta oladi. Shuning uchun do'stlarning borligi juda ham yaxshi. Ko'p bo'lsa undan ham yaxshi. Albatta, albatta. Mana shu sahnani ko'rib shu xulosaga keldimki, har bir odamni hayotda endi hayotda har xil vaziyatlar bo'ladi. Pastlik, balandlik. Shunaqa vaqtlarda men shunaqa yaxshi do'stlar yoningizda bo'lib, sizga qo'llab-quvvatlab nima qilib tursa, u qiyinchiliklar ham qanaqa o'tishini oson bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun hammada ham havas qildim shu hozir ko'rib shu do'stniki shunaqa yomon kuniga kelib qo'llab-quvvatlab turganiga. Men shu insonga havas qildim, baxtli inson ekan. Shunaqa do'stni orttiribdi. Men ochig'i aytaman, men shunaqa do'st bo'lganman ko'p insonlarga. Oxiri bahay bo'lsin deyman, oxirgacha kuzatamiz. Xudo xolasa mana shu spektakli menga qiziq bo'lyapti. Keyingi qismat mana boshimdan o'tgan o'sha
kısmat ki, okşar mı ki, yok mu ki? Cüdayım kızıkmaman dostlar. Ayna 15'i yarık, 15'i karangı deyişedi. Bana her bir insanın başında her kıl halet var. Her bir halet diyem, her bir sabır bilen kütüb alış gerek. Yakşiliyim, yamalliyim. Şunun için bu insanda şuna kıl halet ki kırıp koyan ki, erkek kişi ki bunlarsa cüdayım kıyın. Cüdayım ağır. Şunun için bana ortağı gelip yanıge malham buldu. Xudo xolasa siz etkendi ahir nima bo'ladi duosu. Ahir menimcha juda chiroyli tugallanadi, chiroyli yakunlanadi deyman. Men bolaligimda bir nimaga guvoh bo'lganman. Dugonalarim endi turmushga chiqib boshlaganida, voy u yigitga turmushga chiqmagin, uncha yaxshi yigit emas ekan deganda, "A sen qattan bilding yaxshiligini?" desam, shunda shu qizlardan shunaqa gap eshitganmanki, u hech ham yigitlarga qo'shilmaydi, do'sti yo'q, yoki hattoki qizlar bilan dugona bo'lmagan qizlar haqida ham boshqa qizlar o'ylanib muomala qiladi-da, chunki inson avvalo o'zini odamgarchiligiga, o'zini shaxsiga do'st bo'lsa, uni atrofida o'z-o'zidan do'stlar paydo bo'ladi. Men o'yladimki, mana shu vaqtincha hozir bu qahramonimiz omadsizlikka duch kelgan, hayot hammani bitta bu inson emas, hammamizni ham boshimizdan tepa kunlar ham o'tadi, past kunlar ham o'tadi. Ana shunday holatda o'sha inson har doim odamgarchiligiga, o'ziga yaxshi insonligini payti kelganda o'sha do'stlariga malham bo'lib ko'rsatganki, mana uni ham boshiga og'ir kun tushganida nima qidirib keldi-da, yana hattoki ayollarni ham orasida shunday gap bor ekan. Agar bir yigitdan sovchi kelsa, uni do'stlari bo'lmasa, o'ylab qolishadi qizini berishga. Shuning uchun o'ylayman, hammani yonida u ayolmi, erkakmi, qiz bolami, o'g'il bolami do'sti bo'lsa. To'g'ri, 5 qo'l barobar emas. Endi shunday do'stlar ham borki, boshingizga bir kulfat tushib qolsa, mazza qilib xursand bo'ladigan ular battar bo'lsin. Ajab bo'pti deb tomoshangizni tomosha qiladigan do'stlar ham bor. Birinchi bo'lib yetib kelib yordam beradigan mana bunaqangi do'stlar ham bor. Xo'sh, men mana shu sahna ko'rinishini ko'rib bir maqol esimga tushdi. Do'st achitib gapiradi, dushman kuldirib. Hozir bu yerda bu erkak kishiga juda ham og'ir. Hamma do'stlar ham shunaqa vaziyatda kelavermaydi, shunaqa deb bilaman. Hozir bu sahna ko'rinishda bu erkak kishi aytayotgan, hattoki xotin bola chaqalarini ham ketkizib yuboribdilar. Men umid qilamanki, ikkinchi sahna ko'rinishda hayotlari sal bo'lsa ham yengilroq bo'lib, ish topib, masalan, harakat qilarlar. Hozirni o'zida do'sti ish topib berdi, ertaga ishga chiqasan deb ketdi. Shuning uchun do'st bo'lsang yonimda turdi, bekor etishmagan. Albatta, albatta. Ko'pchilik aytishadi-da, Xosida opa, hayotda do'st topish qiyin deb. Do'st ota-onang bo'lishi mumkin, opa-ukang bo'lishi mumkin. Do'st topish oson, haqiqiy do'st topish qiyin. Haqiqiy do'st topish qiyin, to'ppa-to'g'ri. Masalan, mana o'zim atrofimda ham do'stlarim ko'p, lekin haqiqiy do'stim bitta. Toshkentda yashamaydi, u ayol hozir ko'rib turgan bo'lsa, mani Muniraxon degan ham dugonam, ham opam deyman, shunaqa yaqin do'stim deb bilaman. Qachonki masalan hamman boshda bor, yaxshi kunlar, yomon kunlar. Qachonki shunaqangi kunlar bo'lganda maslahat so'rayman, chunki mendan ozgina yoshlar kattaroq, to'g'ri maslahat beradilar. Masalan, men o'zimni shu do'st borasida baxtliman deb bilaman. Chinakam do'stim bor bu hayotda. Yalla qilib qo'lda sas lazgi kuyi yayrasan turlanasan beqiyos chehra ochiq oy kabi noz qilasan sarvinos lazgi bilan davraga fayz kiritish senga xos lazgi bilan davraga fayz kiritish senga xos ola göz bo'y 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 qora göz bo'y bo'y ola göz gel baray qora göz gel baray
külgüdür. Mihnetimiz tüpfesi bizge uyum külgüdür. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel bana hey, kara göz gel bari. Kotuna giydirip ey bülbül etir seyretir. Ala göze boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel bari hey, kara göz gel bari. Ey lezgeki başkaça, oylar yetmiş yaşaça. Derdine derman bular ey havrasındır lezgesi. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel bari hey, kara göz gel bari. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel bari hey, kara göz gel bari. Hakikaten ham atrofimizga bize bir itibarroq bulamiz de. Masalan bizning dugonamizmi yoki men erkaklarning o'rtog'imi ishsiz qolib kelsa ko'pincha e'tibor bermaymiz. Haqiqatan men ham hozir ko'rib havasim keldi, xabar olib turishimiz kerak ekan, telefon qilib turishimiz kerak ekan. Nima deydi? Shunaqa paytda eshikka qarab qoladi odam. Kim eshigimdan biron bir inson kiradimi deydi-da? Mana shu ishsiz qolib ketgan insonlar. Haqiqiy do'stni bilasizmi? Qaysi paytda sinash mumkin? Boshingizga kulfat tushganda sinashingiz mumkin. Haqiqatda atrofingizda do'stlar ko'p. Boshingizga kulfat tushganda bitta yo ikkitasi qolishi mumkin-da, barmoq bilan sanarli. Shundagina sinaladi. Do'stingiz juda ham ko'p bo'ladi. Sizni o'zi qidirib keladi. To'g'ri, omadli paytingizda. Albatta. Omad boshingizga qo'ngan. Pulingizda pul ko'p bo'lganda do'stlar ko'p bo'ladi. Lekin boshingizga tashvish tushganda hammasi yo'qoladi. Bitta yo ikkita qolishi mumkin. Albatta, boshingizga tashvish tushganda, siz pulsiz qolganingizda, nolga o'tirib qolganingizda, atrofingizdagilarning hammasi qochadi, lekin haqiqiy do'stlargina qoladi. Hozir shu sahnadan shunaqangi bir fikr o'tyapti-da. Demak, bugun borib anchadan buyon xabar ololmagan do'stlarim bor, dugonalarim bor, ish bilan bo'lamiz, yugur-yugurimiz ko'p, chop-chopimiz ko'p, ha yaxshi yurgandir, ha yaxshi o'tirgandir deymizu, hozir ko'rsatuvdan chiqib shularni holidan bir xabar olib telefonlashib qo'yishni dilimga tugib qo'ydim, ahd qilib qo'ydim. Telefon qilib bir xabar olib qo'yishim kerak, chunki biz kutib o'tiramiz-da, qaysi do'stimiz xabar olarkin, qaysi dugonamiz nima qilyapsan deb so'rarkin deb. Balki ularni bir boshida bir tashvishi bordir, boshqasi bordir. Albatta xabar olib turish kerak mani nazarimda. Sen menga do'sting kimligini aytsang, men seni qanaqaligingni aytib beraman degan gap ham bor. Marhamat, men haqiqiy do'stlarni har doim qadrga yetishimiz kerak, chunki ular hayotda juda kam bo'ladi. Xosiyat opa, men juda ham shoshilvonman. Shuni davomini ko'rgim kelyapti. Marhamat, unda ikkinchi sahna ko'rinishini e'tiboringizga havola etamiz. Alo. Alo. Ulug'bek? G'olib. Do'stim, bormisan? Rahmat, yaxshimisan? Odamni esidan chiqib ketding, nima bu? Hech o'tirishlarga ham kelmaysan, tinchlikmish qilib, oiling tinchmi? Ha. Yaxshi. Endi hayot sinovlari, bilasan, o'rtoq. Nagadir juda shashting past desan, nimadir bo'lgan o'zingga? Nima bo'ldi? Ko'rinmay qolding, umuman choyxonaga kelmayapsan, o'tirishga kelmayapsan.
Endi bir kun undoq, bir kun bundoq. Bir yaxshilik qilaman deb bir katta pulga tushdim. Bittasiga olib beraman deb turib, hozir to'lovini o'zim qildim. Uyim ham sotdim. Mashinamni ham sotdim hozir. Kvartiradaman. Yaxshi, issiq suv, sovuq suv bor. Xijolat bo'lma. Hammasi yaxshi. Do'stim, shunaqa ahvolga tushib qoldingmi? Nimaga menga yetmaysan, bir og'iz? Nimaga yetmaysan? Endi vaqtim bo'lmadi. Ishonasanmi? Ishonasanmi? Choyxonaga borsagan hamma do'stlarimiz seni so'rasam, mendan so'raydi. Qani g'olib ko'rmadingmi? G'olib bilan gaplashmadingmi? Nima qilganing bu o'rtoq? Men nimaga bexabarman? Shunaqa ahvolga tushibsan. Hozir kvartirada yashayapman do'stim. Xotin, bola chaqalaring qayerda? Bugun kelishadi. Bu kvartirani bugun oldik. Kech payt kelishadi. Hammasi yaxshi o'rtoq. Rahmat. Sen so'raganing uchun rahmat. Xursand bo'ldim. Do'stim, men lekin xafaman sendan. Sen menga berib ketgan pulingni orqasidan ishlarim puling barakali kelib, ishlarim yaxshi yurishib boyib ketganman hozir. Lekin seni yo'qotib qo'ydim. Hozir qayerdasan? Menga adresingni tashlab yuborgin, men hozir boraman oldinga. Ovora bo'lma. Yo'q. Do'stim, men seni kvartirada turishingga qo'ymayman. Hozir bir xonadonga men seni zo'r uyga olib boraman. Qayerda uyingni adresini aytgin, ataganim borsanga. Hozir men manzil tashlayman seni. Tashlab yuborgin, bo'ldi. Rahmat, o'rtoq, boringa shukr. Bayqara, xotin. Ha? Yoq qaragin. Xos, xos. Ha, tinchling? Ano g'olib og'anim bor edi. Ha, ha. Men pulim qolmay, hech narsam qolmay, bir-birdan nonga zor bo'lib o'tirganimda shu o'rtog'im kelib, menga pul yordam qilib ketgandi, bilasanmi, eslaysanmi? Shu o'rtog'im hozir xullas yomon krizga uchrabdi. Kimgadir pul berib, mashinaga tushib qolgan, mashinaniklarning qo'liga tushgan, xullas bor yo'g'idan ayrilib kvartirada o'tirgan ekan. Shuning uchun kirgindi, bor pulimni olib chiqin. Ha. Shu bolani bitta bergan pulni men odamni bir yaxshilikni hech qachon unutmayman. Olib chiq hozirgi pulni, men shuni oldiga borib. Olib chiqayim. Pul olib chiqayim. Olib chiq. O'zi endi zo'rg'a oyoqqa turgandan keyin men hozir pul olib chiqaymi sizga? Yana nimalarni xolab qopsiz? Bolalarning o'qishi, repetitsiyasi, antikottezni uzatishimiz kerak. O'zi zo'rg'a oyoqqa turgan bo'lsa, qanaqa pul? Endi hozir qo'limga pul tushdi deb, anu ishlarim yurishib ketdi deb bor pulni soching. Sen o'ylab gapir. Men hech bera qoling, bor sotib ora qoling, men olib bera qoling do'stlaringizga. O'ylab gapiryapsanmi? Bir-birdan nonga zor bo'lib o'tirganda, uyingga bolalaringdan ketgan esingda yo'qmi? Shu bola kelib menga yordam qilib ketgan. Nimalar deyapsan sen? Men hozir otilib pul olib chiqsang kerak deb o'ylagandim. Adasi, menga qarang. Endi oyna 15 yoru 15 qorong'i deydi. Bu do'stingizni ani boshiga shunaqa kulfat tushibdi, endi nima qilaylik? Bizada nima ayib? Ay, o'ziga kelib qolar. Men hozir nima qilib berishim kerak? Men pul bermayman adasi. Hech xayolingizga keltirmang, pul yo'q. Sen ma? Men o'rtog'imga shuba zakaz qilganman. O'sha pulni berib yuborishim kerak. Pul yo'q. Qanaqa shuba? Qanaqa kelsan shu shubani? Yaqin do'stim, bizaga yordam qilgan do'stim, mana qanday ahvolda o'tirsa, bor pulni olib chiq. Men bermayman. Men bermayman, pul yo'q dedim. Bo'lmasa to'r yoqal ko'zimdan ko'rinma. Pulni olib chiqib olma senga. Hali shunaqami? Shunaqa. Siz shoshmay turing. Hamma pul, safety, hamma pullaringizni yo'q qilaman. Qarab turing. Ani bolalaringiz ham, bolalaringiz ham olib ketaman. Hali siz o'rtoqlaringizni tanladingizmi? Oilangizni tanlamay. Sen nimalar deyapsan? Men seni tanimayapman. Shunchalik bo'lib ketdingmi? Shunaqa yordam qilgan odamni qara qanaqa boyib ketdik. Shuni pulini orqasidan boyib ketdik. Menga qarang, yordam bergan bo'lsa, u kunlar o'tib ketdi. Bo'ldi, o'tib ketdi. Esingizdan chiqaring. Endi har bitta yordam berganga bizga borib yordam bervursa, bizada nima qoladi? Hech narsa qolmaydi. Qo'ya qol, ko'zimga ko'rinma. Shoshmay turing siz hali. Hech qanaqa pul yo'q, hali do'stingiz ham xotiniga telefon qilib, rasvo qilaman, bundan battar bo'lmaydimi? Mana sizga ikkinchi sahna ko'rinishi, Gulmeraxon, nima deysiz? İkinci sahneni kuruşke şaşılıyatıyız. Mana. İkinci sahneni kuruşke şaşılıyatıyım doğru. Şükürle bilsin ki vicdan var eken. Yigitte vicdan var. Yigitte vicdan. Yigitte vicdan var eken. Ortağı kigen yakşiliğini esledi, bildi, kaytarışke
jazm qilyapti, lekin bu yerda xotinda vijdon yo'q ekan. Nimaga shoshilayotganim sabablarini aytsam, xuddi shu holatga mana ham bitta yaqin do'stim tushganda dugonam. Xuddi shunaqa borganman. Ish bilan ta'minlaganman. Qo'limni xurjunimni to'ldirib borganman. Yiqilsa turg'izib qo'yganman. Lekin men yiqilganimda boshimga ish tushganda orqamdan kulgan. Uni o'zini juda ham yaqin insoni kelib sotgan menga. Keyin orani uzib tashlashga majbur bo'lganman. Xiyonatkor inson bilan men 1 minut ham davrada o'tira olmayman. Bunaqa kunlar hammamiz boshimizdan o'tgan, meni ham boshimdan o'tgan. Yaqin dugonam men bilan har kuni kechasi kunduzi birga yurib, bitta mashinada to'yma-to'y yurib, yonimdagi tillalarimni, brilliantlarimni bitta-bitta o'g'irlab, oxirida qizimni to'yida to'yinalar to'plangan sumkani o'g'irlaganda, mashinani motorini orasiga berkitayotganda to'yxonani o'zida qo'lga tushgan. Butun to'yxona kelin kuyov o'tiryapti bu yoqda. O'g'ri qidirish bilan ovora bo'lyapti dugonalarim. Qidirmanglar bo'ldi. O'riga sichqon tushdi guldirgib. Qudalar eshitmasin deb tirjayib turibman. Lekin butun to'yxona 550 ta odam o'sha yerda eshitgan. Bu yoqda 20 ta o'rtog'im pulni qidiryapti. Oxiri mashinani motorini kapotini ichida motorni biqinidan topishgan. Shunaqa bir yaqin do'sting yoningda turib, seni oyog'inga bolta urib, ko'zingni cho'qiydigan do'stlar yoningda yurganidan mingtasi. Bitta ham do'sting bo'lmagani ma'qul. Yana bir do'stimmi? Shu kiyimlarimni kiyintirib, qozonni qaynatib, qo'ldan berganga qush to'ymas deb to'yga o'zim bilan birga olib chiqib Birini ikki qilib. Lekin har doim oyog'imga bolta urganini orqadan eshitib qolardim. Unaqa do'stlar bo'lgandan bo'lmagani yaxshi, shu och qolib kvartirada o'zing tinchgina yashaganing yaxshi. Xosiyat opa, bularni to'g'ridan-to'g'ri do'stim deyish ham xatoda. Qo'shtirnoq ichidagi do'st ular. Boya aytdim-ku, inson avval o'ziga do'st bo'lish kerak, shaxsiga do'st bo'lish kerak. Bular mana o'zini shaxsiga xiyonat qilyapti. Shuning uchun unga sizni, molingiz, sizni yaxshiligingiz yoki Gulmira opamni qilgan yaxshiliklari unga umuman ko'rinmaydi, chunki u o'zini hurmat qilmayapti, o'ziga do'stlik qilmayapti. Shuning uchun men o'ylardimki, mana siz Gulmira opam bizning hayotimizda ham bo'lgan. Qolaversa mana qahramonimizni ham hayotidagi voqeaga qarab men aytayapmanki, umuman bular xafa bo'lish kerak emas. Chunki men bir kitobda o'qigandim, biz hayotda nima deydi, yaxshilik qilganimiz, yaxshilik qilishimiz kerak, lekin yaxshilikka yaxshilik qaytadi, lekin yaxshilikni bilmaganga qilganimizni ikki karra yaxshiligi o'zimizga qaytar ekan. Shuning uchun agar kimgadir yaxshilik qildingiz, u do'stmi, boshqami, xolis yaxshilik qilaverishimiz kerak. Albatta. Bilmasa baliq biladi xoliq. Marhamat, yana kimda qanday fikrlar bor? Men bu sahnani ko'rib, rostini aytsam, kayfiyatim buzildi. U ayolini bunaqa eriga qilgan muomila. Shunaqa ayollar bor. Ha, muomilasi hayron bo'ldim, haqiqatan ham bor endi hayotda. Bekorga aytilmaydi, erni er qiladigan ham xotin, qora er qiladigan ham xotin deb. Hozir shu agar eri martlik qilib o'zining gapida turmasa, haqiqatan qora er bo'ladi. Shuncha yaxshilik qilgan do'stiga bunaqa javob berish to'g'ri kelmaydi. Do'stlarni o'rtasini buzib yorgan xotinlar ko'p. Aka-ukalar o'rtasini buzib yorgan xotinlar ham ko'p. Shuncha pul topib erkak kishi ham ayol kishi ham yarmini berib, yarmini qora kuniga saqlab qo'yish kerak deb o'ylayman. Chunki mana mana shunaqa kunda xotin bilan urushib o'tirishmaydi. Hozir endi mana urush bo'ldi deb uyda sovuqchilik tushdi. O'shaning uchun erkak kishi ham ozgina karmonida ozgina saqlab qo'ygan puli bo'lishi kerak. Mana nazarimda aslida erkak o'sha bor moliyasi haqida ayoliga hammasini aytmasligi ham bu kerak deb hisoblayman. Nimagaki o'sha ayollar baribir hissiyotlimiz va bizga o'rgatuvchilar ko'pda atrofimizda. Mana eringni puli ko'p, uni mahkam ushlagin, uni hech kimga bermagin, qarindosh urug'iga ham bermagin deydigan
yakınlarımız barbar bordi. Shunday holatlarda erkek o'zini shu moliyaviy holati bo'yicha imkon darajasida ayolidan sir saqlaganligi ma'qul. Nimaga? Ko'p holatlarda mana ko'ryapmiz, o'sha erkakning boshiga ish tushsa, hattoki ayoli ham yordam bermagan holatlarni ko'rganmiz. Ya'ni eri qamalib qolganda, mutlaqo eshigini yopib, eridan voz kechib ketgan ayollarimizni bilamiz amaliyotda. Va do'stlarning o'rtasiga imkon darajasida ayollar aralashmagani ma'qul deb o'ylayman. Chunki erkaklar baribir do'st bo'lganda, bilasizmi, bular maktabdan, o'sha institutdan birga bitta partada o'tirib katta bo'lganda, bular bir-biriga hech qanaqangi bir manfaat yo'qda, g'arazli manfaat yo'q bu yerda. Ya'ni bu do'st bo'lsam, bu bilan bu meni mansabga tayinlaydi, lavozimga olib chiqadi, buni puli ko'p, men bu bilan do'st bo'lsam, ertaga obro' orttiraman degan narsa ko'rmadim-da men bu sahna ko'rinishida. Bularning do'stligi sof beg'araz va beminnat do'stlik deb hisoblanadi. Yo, men bir narsaga hayronman-da, o'rtoqla. O'zing boshingga ish tushganda xotining birinchi bo'lib tashab ketuvdi-ku. Nega san hamma borlig'ingni topgan pulingni, misqolla bergan pulingni shu xotinga ishonib berib qo'yibsan? Mana nima uchun jahlim chiqyapti? Chunki xosiyatim ham bu yerda bugun realni, bugun voqeani olib chiqyaptilar-da. O'shaning uchun jahlim chiqadi. Shunchalik ham sodda erkak bo'ladimi? Mana shunaqa erkaklardan-chi to'rsinsam jaha bo'lib ketaman-da. Sinovdan o'tmagan xotin-ku. Sinovdan o'tmagan xotin-ku bu. Yiqilgan endi shu xotin birinchi bo'lib san tashab ketdi-ku. Shuni og'ayning keldi-ku. Shu xotinga hamma pulini ishonib topshirasanmi? Erkak bo'l. Hurmat qilmayman shunaqa erkaklarga. Xotinga xotinni berib qo'ygan. Bir urib xotinga to'g'risini aytinglar. Hamma pulini xotinga berib ishonib berib qo'ygan erkakni to'rsam bo'lsa hurmat qilmayman. Xosiyat opa shu sahna ko'rinishini ko'rib, oxirda sal bo'lsa ham mazza qildim. Nimaga? Chunki eri shunchalik xotinni urib, men ichimda ham aytdimki, sal ozgina qoldi, ko'zini ko'katirishing ham kerak edi dedim. Chunki vaqt kelganda haqiqatda biz ayolligimizga boramiz. Haqiqatda erkak erlarimizga ozgina vaqtda bir pand berib qo'yamiz. Biz ayollarda shunaqa fikr kelib qoladi-da, ichimizdan o'tadi. Hozir birinchi bu sahnada ko'rinishda ko'rganimda bu erkak kishiga haqiqatda rahmim keluvdi. Hozir bu yerda mana xotini uji rol o'ynayaptilar. Hamma narsaga ega edi. Hattoki erlardan so'ramasdan shu bazakas qilib qo'yibdi. Iloji bo'lsa ozgina ayollari erlarga rahmlari kelib, kimni orqasidan shuncha lavozimga ega chiqding? Shunga orqasidan o'g'illari ham hattoki farzandlari repetitorga boryotgan ekan. Iloji bo'lsa erlarga ozgina yordam berganlari yaxshi, ham bu erlari do'stlariga. Endi eriga to'zim bersin, eri xotinini yo'lga solish kerak. Shu paytgacha xotinini tarbiya qila olmabdi, haqiqiy basharasi mana shu paytda ochildi. Endi bolalarim deb yashaydimi, xotinni tarbiya qilsin. Avvalo oilaning boshi erkaklarda. Albatta pullar erkak kishida bo'lish kerak deb o'ylayman men o'zim. Mana shu ayol kishida pul bo'lgan uchun oilada shunaqa mojaro chiqyapti. Agar ayolda bo'lmaganda, u insonni o'zida bo'lganda so'rab ham o'tirmasdi. Qancha kerak bo'lsa, o'shancha yordam bergan bo'lar do'stiga va do'stini o'sha qiyin vaziyatdan chiqargan bo'lardi, mani fikrim. Hamma narsa bir tekis ketmaydi deganda, mana endi yori do'stlari juda ham yaxshi ekanda bu odamni. Endi xotindan buyurmagan ekan, xotindan buyurmagan ekan. O'shanda aytadiki, yori do'st kerak, o'rtoqlik kerak. Erkak kishiga ham, ayol kishiga ham yaqin atrofida kerak-da, baribir uyda mana kelishmovchilik bo'ladi, boshqa bo'ladi. Er-xotinning gapi bir-biriga to'g'ri kelmaydi-da. O'shaning uchun men o'ylaymanki, juda ham yaxshi o'rtoqlari bor ekan bular. Haqiqiy erkakning puli yonida turadi. Vaqt soati kelganda ma'lum bir qismini ayoliga berib, mana ro'zg'or, mana bolalarning repetitori, mana unga hammasini bersa, ayol kishi nima bo'ladi? Hozir bo'lib buziladi. Marhamat. Bir hikoyat o'qib qolgandimda, bir odam qattiq mehnat qilib, urilib, qoqilib, har qanday holatda tinmasdan, kimlardir ko'proq uxlaganda u kamroq uxlab, boy badavlat bo'pti. Va nihoyat yoshi keksa, yoshiga kelganida hali ham boyligi juda ko'p ekanda o'ylanib qoptida bir hakim zotdan so'ragan ekan. Bu boyligimni nima qilsam ekan? U yoqqa olib ketish iloji bormi deganda aytgan ekanlik, "Yo'q, iloji yo'q. Lekin bitta iloji bor, uni qila olarmikansan? Iroding yetarmikin bunga?"
qilaman. Nima bo'lsa ham olib ketsam bu dunyoga desa, hozir tirikligingda ehson qilib, muhtojlarga tarqatgan. O'shanda olib ket, o'shanda u seni bu dunyoda kutib oladi degan ekan. Bu ayolda ming afsuski nafaqat bu hozirgi qahramonimizning turmush o'rtog'ida, juda ko'pchilik insonlarda boyish, boyish yig'ishda deb biladi-da. Aslida avval sen Alloh uchun ber, xolis ber, senga albatta qaytadi. 2 karra qaytadi, bir joylarda 10 karra qaytadi degan gap bordi. Bu yerda ayolni o'sha kitob o'qimaganligi, ilmsizligidan mana shu mojaro kelib, mana endi bir kim biladi mana bolalarning taqdiri yana nima bo'ladi? Har kimki vafa qilsa vafa topqusidir. Har kimki jafo qilsa jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz, har kimki yomon bo'lsa jazo topqusidir. Ko'rsatuvimiz so'ngida har doimgidek go'zal bir qo'shiq bilan yakunlaymiz. Xushovoz xonanda yigitimiz G'alijon Qurbonboyevning go'zal qo'shiqlari siz va biz uchun. Marhamat. Siz bilan esa mana shu qo'shiq orqali xayrlashamiz. Kelgusi ko'rsatuvimizda uchrashguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sen bir cevap gittin yar biri pazar Tükemedi arazlar Ayladı halim karar Yaklaşmaysan sözün yok Ya görüşke közün yok Görgüm gelen sağlığını Yollarında izin yok Deryamadım yakşı kız Dolu bakmay kaldım mı Şubay gece yakıp yakıp Şimdi yakmay kaldım mı Deryamadı yakşı kız Dolu bakmay kaldım mı? Şu fayt gece yokup yokup Şimdi yokmay kaldım mı? İşanma, bitemem deyip kuanma Güzellikle işanma, bitemem deyip kuanma Öter gider hamması, keyin afsus dayanma Öter gider hamması, keyin afsus dayanma Deryamadım yakşı kız, dolu bakmay kaldım mı? Şubay gece yakıp yakıp, şimdi yakmay kaldım mı? Deryamadı yakşı kız, dolu bakmay kaldım mı? Şu fayt gece yapıp yapıp Şimdi yokmay kaldım mı? Yokmay kaldım mı?